biza sizlar bilan rasmlar bo'limini tugatib oldik va bugungi darsda shu bo'limda o'rgangan bilimlarimiz orqali loyihamizni yaxshilab olamiz dars rejamizga keladigan bo'lsak u bir qismdan tashkil topgan bo'ladi va butun dars davomida biz loyihamizni yaxshilab chiqamiz kelinglar loyihani yaxshilash qanaqa qismlardan tashkil topganini ko'rib o'tamiz demak loyihamizni yaxshilash 4 qismdan tashkil topgan ekan birinchi bo'lib asosiy qismga orqa fon qo'shamiz undan so'ng tugmalar va statistikaga gradient effektni qo'shib o'tamiz va dars oxirida blok va sheriklarim qismini yaratib uni tugatib olamiz kelinglar birinchi bo'lib hozirda loyihamiz qanaqa ko'rinishga egaligini ko'rib olamiz demak loyihamiz hozirda quyidagi ko'rinishga ega birinchi qo'shadigan narsamiz bu asosiy qismga orqa fon qo'shish undan tashqari bu tugmalar va statistikani bu yozuvlarni gradient effektiga o'tkazish undan tashqari pastroqda bizda blok va sheriklarim qismi bor va bugun albatta shularni yaratib olamiz endi kelinglar qarab qolayotgan saytimizga o'tamiz mana bu yerda ko'rishingiz mumkin bizda asosiy qismni orqa foni bor e'tibor beringlar bu mashtab kichrayganda butun sahifa bo'yicha yoyiladi keyingi ko'radigan narsamiz bu gradient effekti va bu yerda ham gradientni ko'rishimiz mumkin pastroq tushadigan bo'lsak bugun yaratadigan qismlarimiz bu blok qismi va albatta partners ya'ni sheriklarim qismi hisoblanadi endi kelinglar birinchi bo'lib man loyihamizni hozirgi papka strukturasini ko'rsatib o'taman mana ko'rishinglar mumkin bizarda images papkasi bor uni ichiga kirsanglar man yangi rasmlar qo'shib chiqdim bular blok bir blok ikki blok uch undan tashqari main banner ya'ni asosiy qismni orqasiga fon qo'yish va partnyorlarni logotiplarini qo'shib chiqdim bularni hammasini sizlar mani telegram kanalimga o'tib zip ko'rinishida yuklab olishinglar mumkin bo'ladi endi esa biza kod yozishni boshlashimiz mumkin boya aytganimizdek birinchi qism bu main sektionga orqa fon qo'shish bo'ladi kelinglar buni yopib olamiz buning uchun man klass yaratib olaman main banner deb va buni asosiy qismimizni o'raydigan qilamiz mana ko'rishinglar mumkin u asosiy qismimizni o'rab turadi buni bu yerga o'tkazib endi esa albatta css yoshga o'tamiz buning uchun kelinglar main stillar qismini topib olamiz va bu yerdan boshlaymiz demak main banner sizlar buni qanaqa qilinishini qarab qolayotgan saytimizga ham o'tib bu mein banner qismini tanlab bu background qismini ko'chirib olishinglar mumkin kelinglar man hozir xuddi shu narsani qilaman mana ko'chirib oldim endi bu yerga o'tkazdim e'tibor beringlar url ni to'g'ri ko'rsatishimiz kerak url ni ko'rsatishimiz uchun bitta orqadagi papkaga chiqib images va mein bannerni ko'rsatib endi saqlaydigan bo'lsak saytimizga o'tsa mana ko'rishinglar mumkin endi saytimizda quyidagicha orqa fon yaratildi va e'tibor beringlar ikkita jihatiga qarab qolayotgan saytimizga o'tadigan bo'lsa bu yerda boshda menyuimiz fixed emas lekin scroll fixed bo'ladi va bu javascript orqali amalga oshiriladi shuning uchun biz buni qilmaymiz ikkinchi ko'radigan narsamiz bu yerda joy yo'qligi lekin bizni saytimizga o'tadigan bo'lsak bu yerda joy bor bu joy qayerdan keldi bu joy agar sizlar badiy tanlaydigan bo'lsanglar ni by default, ya'ni shundoq ham 8 piksel marjini bo'ladi va biza buni 0 ga tenglashtirib quyidagi masofani yo'qotishimiz mumkin Uning uchun tepa qismga o'tamiz body ga kelinglar tepasidan margin 0 deb ko'rsatib saqlaydigan bo'lsak mana endi ko'rishingiz mumkin yon taraflaridagi hamma masofalar yo'qoldi va saytimiz endi ancha chiroyliroq ko'rinishga keldi agar buni yoyadigan bo'lsak quyidagicha yoyilishini ko'rishimiz ham mumkin demak biz orqa fonni qo'shib oldik keyingi qiladigan ishimiz albatta bu gradient qo'shish hisoblanadi endi gradient qo'shish uchun qarab qarabtga qarab saytimizga o'tamiz bu gradientni kodlarni ko'chirib olamiz mana ko'rishinglar mumkin gradientni kodini ko'chirib oldim va endi e'tibor beringlar bizada button klassi bor bu yerga bakground colorni o'rniga quyidagi gradientni ko'rsatib sizlar bilasizlar gradient qanaqa yaratilishini linear gradient deb yozib chapdan o'nggaligini ko'rsatib to right ya'ni o'ngga deganini ko'rsatib va undan keyin kerakli ranglarni ko'rsatib o'tishingiz mumkin saqlab veb saytga o'tadigan bo'lsak bizda quyidagicha effekt hosil bo'ldi lekin buni bu effektga olib kelish uchun background size ni ham ko'chirib olishimiz kerak va endi, saklap, endi yani gecik, yani bu yerga o'tib saqlab o'tadigan bo'lsak ana endi bizani knopkamiz ya'ni tugmamiz quyidagicha ko'rinishga keldi yana bir narsa bu hover bo'lgan payti ya'ni sichqoncha olib borilgan payti o'zgarishini ko'rishimiz mumkin buni ham kodini qarab qiladigan saytimizga o'tib hoverni tanlab mana ko'rishinglar mumkin bu yerda hover payti background position o'zgarishini biza ham xuddi shunday qilib ya'ni hover bo'lgan payti uni background position o'zgartiradigan bo'lsak o'tsak mana ko'rishinglar mumkin bizada ham sichqoncha olib borilganda bu o'zgarishini ko'rishimiz mumkin yana bernersa, boğuz, Ozgini, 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 Demek, bir narsa bu sichqoncha olib borilganda ozgina mana bu xabarni o'chirib turaman sichqoncha olib borilganda ozgina sekinlik bilan o'tayotganini ko'rishimiz mumkin lekin biza bu effektga erishish uchun birinchi bo'lib animatsiya bo'limini tugatib olishimiz kerak va albatta u bo'limni tugatib biza ham quyidagicha effektni yaratib olamiz demak tugmalarga stil berib oldik keyingi qiladigan ishimiz albatta statistika qismini ham shunaqa gradient ko'rinishga o'tkazish uning uchun statistika qismiga o'tib buni kodini olib mana background demak bunaqa ko'rinishga ega ko'chirib oldim va bizada statistiks qismi bor edi u yerga tushib statistikcs numberga background color ko'rsatib colorni olib tashlab endi buni chiroyliroq ko'rinishga -ke olib kelamiz saqlab veb saytga o'tadigan bo'lsak biz quyidagicha effektga ega bo'ldik lekin bizani natijamiz bunday bo'lishi -ke kerak emas edi Biz yana unga qo'shimcha quyidagi ikki stilni -nah ham ko'chirib olishimiz kerak Men uni ko'chirib olib bu yerga qo'yib saqlab veb saytimizga o'targan bo'lsam endi ko'rishingiz mumkin bizani yozuvlarimizga gradient effektiga e ega bo'ldi demak yozuvlarga gradient effekt bermoqchi bo'lsak quyidagi xossalarni ham ko'rsatib o'tishimiz kerak va bu xossalarning qiymatini albatta sizlar qarab qilayotgan saytimizdan topishingiz mumkin bo'ladi demak biza statistika qismini ham tugatib oldik knopkalarni ya'ni tugmalarni chiroyli ko'rinishga olib keldik endi qiladigan ishimiz albatta bu blok qismini yaratib olish bo'ladi va endi kelinglar blok qismini yaratishni boshlaymiz va blok qismimiz ham boshqa qismlarga o'xshab subtitle title va 3 ta kartdan tashkil topgan ekan endi biz buni yaratishni boshlaymiz uning uchun kodga o'tib strukturasini yaratib olamiz Main section tugatdik endi esa blok qismini ochib birinchi qiladigan narsamiz bu blok klassini ko'rsatib o'tish va buni darhol konteynerga joylab ketamiz mana endi esa bilasizlar birinchi bo'lib bu blokni ni yaratib olamiz Class sub section subtitle va bunga mening blogim deb nom beramiz keyingisi esa bu seksionimizni title hisoblanadi bu yerda oxirgi oxirgi maqolalarim deb yozib saqlayman va keyingi qiladigan ishimiz albatta bu blokni kartlarni yaratib chiqish kelinglar bunga blog items deb nom beraman va buning ichiga esa bitta blok item yaratib olaman keyin esa uni pastdan yana xuddi shunaqa uchta blok item yaratib chiqaman hozirda birinchisini yaratib olamiz blok item xo'sh blok itemimizda nimasi bor ekan rasmi bor demak buni div class blok item image deb bersak bo'ladi bunga birinchi imajeni joylab ketishimiz mumkin bu images blok birni ichida alt blok bir image yopdik keyingisi bu blokni description qismi ekan yokida de info deb ham berishimiz mumkin blok item info va bu yerda ko'rishimiz mumkin birinchisi admin va sana kelinli shuni yaratib olamiz Uning uchun div class blok item main info deb nom beramiz buni ichida esa bitta spanimiz bo'ladi va bunga klass bersak bo'ladi bunga blok item author ya'ni uni kim yaratgani avtori bu yerga admin post deb yozib qo'yamiz va keyingisi span yordamida yana blog item sanasi date va bunga kelinglar february 5 2021 ming deb yozib qo'yamiz va pastga tushib qo'shadigan narsamiz bu blogimizni title hisoblanadi pastroqqa tushib endi h 5 yordamida class blog item title Yerde, meaning, olamdip, yazib, şu bu yerda mening maqolam deb yozib shu nuqta qo'yib qo'yamiz keyingisi esa bu deskription qismi P yordamida blog item description yaratib olamiz va bu yerda kelakli shuni ko'chirib olamiz vaqtdan uchish uchun undan keyin esa klass blok item action yokida blog item learn more deb yozib bu yerga ko'proq o'qish deb yozib qo'yamiz va saqlayman va endi veb saytga o'tib qaraydigan bo'lsak hozirda bizani blok quyidagi ko'rinishga keldi endi buni chiroyliroq ko'rinishga olib kelishimiz kerak birinchi bo'lib bu blogimizga padding top beramiz boshqa seksiynalardan ajratib turish uchun blok section styles nom beraman kelinglar beramanblok har doimgidek padding top bersak bo'ladi 100 piksel saqladim mana blogimiz pastroqqa tushganini ko'rishimiz mumkin keyingisi yana bir narsa bu yerda blur line qo'shishimiz kerak edi ke bu yerda span class blur line ni ham qo'shib o'tamiz saqladim mana blure linimiz yaratildi keyingi qiladigan ishimiz bu blok iti pastroq tushirish bo'ladi demak blog items margin top ellik piksel berib saqlayman mana pastroq tushganini ko'rishimiz mumkin endi esa block item ga stil berishni boshlaymiz hop blok itemiz display inline block undan tashqari width 30% faiz, margin right 3% faiz. chunki uchta bloktz bo'lsa umumiy hisobda o'ttiz uch foizdan bo'lsa to'qson to'qqiz bo'ladi va u yuz foizlik kengligimizga sig'adi undan tashqari box sizing border box ko'rsatishimiz kerak chunki marjinni vizni ichida hisoblash uchun saqlayman mana quyidagi ko'rinishga keldi endi bunga stil berishni boshlayman bu yerga o'tib ko'rishimiz mumkin u orqaa fonga ega buni bu yerdan olib endi blok item info qismini background color berishimiz kerak quyidagi undan tashqari pedingi bor 10 piksel beramiz saqlaymiz quyidagi ko'rinishga keldi lekin e'tibor beringlar rasmimiz kattaroq ko'rinishga ega bo'lib qolgan buni yo'qotish uchun block item image ga albatta width image deb bersak o'ziga berilgangina kenglikka yoyiladi mana chiroyliroq ko'rinishga keldi keyingi qismi bu admin post va sanani ko'rsatib o'tish bo'ladi uning uchun kelinglar bu qismga o'tib blog item infoga color beramiz ya'ni uni rangini quyidagi rangga o'tkazib olamiz bu rangni sizlar pastroqdan bu yerdan ko'chirib olishinglar mumkin va bitta panjara simvolini qo'yib saqlab veb saytga o'tadigan bo'lsak mana quyidagi ko'rinishga keldi endi esa admin post va albatta sanani ko'rsatib o'tishimiz kerak demak bu margin right inline blok ko'rinishiga ega va undan tashqari uni o'lchami 14 to'rt pikselga teng ekan demak bu Biz o'tamiz block item author deb nomlagan edik umuman olganda buni men infoga bersak bo'ladi kelinglar pastga tushamiz mein infoga font size 14 piksel va kelinglar uni ichidagi spenlarga margin right 30 piksel ko'rsatib o'tamiz saqlaymiz mana hozirda quyidagi ko'rinishga keldi endi keyingi qiladigan ishimiz buni yoniga ikonkalar qo'yish bo'ladi uning uchun html ga o'tib bu yerda i e class fa fa uzerni tanlab olamiz saqlaymiz mana ko'rishinglar mumkin uzerni ikonkasi qo'shildi to'g'ri bu bilan bir xil emas lekin hozircha bo'ladi keyingisiga esa i class fa fa kalendarni ko'rsatib saqlaymiz mana quyidagicha ko'rinishga keldi buni bilasizlar fond awesome saytiga o'tib yana o'zinglar uchun ko'rib olishinglar mumkin bo'ladi yana bir narsa bu ikonkalar yozuvlardan ozgina chaproqda joylashgan uning uchun blog item infoni ichidagi ikonkalarga margin right besh piksel saqlaydigan bo'lsak mana quyidagi ko'rinishga kelganini ko'rishimiz mumkin demak bu qismni ham deyarli tugatib oldik undan tashqari bunga font weight lighter ko'rsatib o'tadigan bo'lsak uni tekstini qalinligi quyidagi ko'rinishga kelar ekan keyingi qiladigan ishimiz bu blogimizni titleni stil berish bo'ladi bu yerda demak bu titleni stillarni ko'chirib olamiz undan tashqari uni unda color stili ham bor ekan bu titlega biza ko'rishinglar mumkin block item title degan class berganmiz ya'ni bu yerda yozib olib block item title deb yozib olib bu stillarni ko'chirib undan tashqari color berib o'tishimiz kerak quyidagi colorni ko'rsatib o'taman va undan tashqari font weight uni qalinligini 700 ko'rsatib saqlab veb saytga o'tadigan bo'lsak quyidagi ko'rinishga keldi endi keyingi qiladigan ishimiz bu description qismini ham stillash bo'ladi demak bu yerda stillarimizda asosan line height ko'rsatilganini ko'rishimiz mumkin va biz bunga line height ko'rsatib o'tamiz 27 piksel va font size 15 pikselligini kelinglar bu yerda block item description line height har doimgidek 27 piksel font weight 500 va font size albatta 15 besh ko'rsatib saqlasak vebsaytga o'tsak mana quyidagi ko'rinishga keldi font weightni lighter ko'rstsak manimcha bizaga kerakli effektga ega ke ke bo'lamiz ha bizga kerakli effektga ega ke ke bo'ldik keyingi qiladiganimiz bu learn more bo'ladi buni kelinglar stilni ko'chirib olaman ko'chirib oldim endi esa css ga o'tib blog item learn more deb yozib bu stillarni joylayman undan tashqari e'tibor beringlar bu hover bo'lgan payti o'zini rangini o'zgartiradi buni rangini olish uchun albatta bu yerda hoverni howardın tanlab hoverni ko'rsatib quyidagi stilni ko'chirib olishimiz kerak demak blok learn more ilovasi hover bo'lgan payti quyidagi ko'rinishga kelishi kerak saqladim endi veb saytga ko'targan bo'lsak mana quyidagi ko'rinish kelishi mumkin endi bu yerda albatta kursor pointni ham ko'rsatib o'tib saqlasak mana quyidagicha ko'rinishga keldi undan tashqari Biz paddingni ozgina oshirsak bo'ladi blok itemni info qismidagi paddingni 20 piksel ko'rsatib saqlasam mana quyidagicha ko'rinishga keldi va biza bu xohlagan natijamizga ancha yaqin hisoblanadi kelinglar paddingni 20 emas 30 gacha oshiramiz va endi ancha o'xshash ko'rinish keldi undan tashqari ko'rishingiz mumkin bu sichqoncha olib borganda bok shadowga ega bo'lishini endi bu stilni ko'chirish uchun hoverni tanlab box shadow qismini ko'chirib olamiz va e'tibor beringlar blok itemmizga hover bo'lgan payti shu stilni joylab saqlasak va endi biza ham olib borgan paytimizda quyidagi effektga ega bo'lishimizni ko'rishimiz mumkin demak bu qismi ham deyarli tugadi va yana bitta narsaga e'tibor beringlar sichqoncha olib borilganda bu background colori oq ko'rinishga o'tar ekan va endi biza bu blok itemmiz hover bo'lgan payti uni ichidagi blok item info background color white bo'lishini ko'rsatib saqlasak mana ko'rishimiz mumkin Biz o'zimiz xohlagan effektga ega bo'ldik Endese, yaratıp, kerek, üçün, otab, koçerib, olsam, keldi, endi esa buni 3 ta nusxasini yaratib chiqishim kerak buning uchun bu yerga o'tib bu birinchisini 2 marta ko'chirib veb saytga o'tsam quyidagi ko'rinishga keldi va endi rasmlarni o'zgartirib chiqishim qoldi xolos bu yerga 2, bu yerga esa uch ko'rsatib saqlasam mana ko'rishinglar mumkin hozirda blok qismimiz quyidagi ko'rinishga keldi va biza bu xohlagan ko'rinishga ancha yaqin hisoblanadi keling veb saytdan qayta yuklab qo'yaman mana bizaniki ham deyarli shunaqa ko'rinishga kelganini ko'rishimiz mumkin endi esa keyingi qiladigan ishimiz albatta bu sheriklarim qismini yaratib olish bo'ladi va uning uchun har doimgidek biza strukturani yaratishdan boshlaymiz bu yerda klass partners va endi esa buni hammasini konteynerga joylab konteyner. endi esa sheriklarni yaratishni boshlaymiz Div class partner va endi buni ichida albatta rasm joylab boramiz images partner 1 saqladim endi esa bundan 1 2 3 5 ta yaratib olib ikkinchisi uchinchisi to'rtinchisi beshinchisi va bizda 5 ta partnyor borligini ko'rishimiz mumkin demak biz de partnyorlarni yaratib oldik keyingi qismimiz endi bunga stil berish hisoblanadi bu yerga o'tib Partners section styles deb yozib endi bunga stil berishni boshlaymiz albatta bu yerga partners deb yozib har doimgide padding top 100 piksel ko'rsatib o'tamiz saqlaymiz mana ko'rishingiz mumkin bizda quyidagi ko'rinish keldi undan tashqari buni ichidagi partnyorlarni hammasini display inline block ko'rinishga olib kelamiz saqlayman quyidagi ko'rinishga keldi ke endi kelinglar bunga padding tepa va pastiga nol yoniga o'ttiz pikser ko'rsatib saqlasam mana ko'rishinglar mumkin partnyorlar qismi quyidagi ko'rinishga keldi ke va biza bu ko'rib turgan ko'rinishga ancha yaqin hisoblanadi demak biza veb saytimizni bloklar qismi partnyorlar qismini ham tugatib oldik va bugungi darsni ham tugatsak bo'ladi bugungi darsda biza demak orqa fon qo'shdik tugmalarga stil berib chiqdik undan tashqari statistika qismiga ham stil berdik va bloklar qismi va oxirida partners qismini ham tugatib oldik va keyingi darsda esa biza sizlar bilan yangi bo'lim boshlaymiz va bu bo'lim formalar haqida bo'ladi va u bo'limda biza formalarga qanday qilib stil berishni o'rganib olamiz